kecha samarqandda o'n uchinchi oktyabr kuni yuz bergan mudhish yth hodisasi oqibatida besh kishi vafot etdi bu haqda viloyat ichki ishlar bo'limi xabar berdi yth o'n uchinchi oktyabr kuni soat o'n to'qqizu nol nolda m o'ttiz yetti a aylanma avtomobil yo'lining o'ttiz yettinchi kilometrida yuz bergan o'ttiz yoshli j murodov boshqaruvida bo'lgan lacetti rusumli avtomashinasida toshkent buxoro yo'nalishi bo'yicha harakatlanayotib mashinani boshqaruvini yo'qotgan va yo'lning qarama qarshi yo'nalishlarini ajratib turgan metal to'siqqa borib urilgan ma'lum bo'lishicha haydovchi avtomobilni bir yuz qirq kilomet soat tezlikda boshqargan bir nafar haydovchi va to'rt nafar yo'lovchi ya'ni ayollar vafot etgan inna lillahi va inna illahi rojiun